Akalar yaxshi joylashib oldilar. Assalomu alaykum. Rahmat qilish. Avtobus dichlari qalay, ma'qulmi? Komfort. Yoqdimi uka avtobus dichi? Cho'tka aka. Zaryadnilar, hamma narsasi bor, ha? Hammasi bor ekan. Gap. Assalomu alaykum azizlar, vatandoshlar. Moskva, Sankt-Peterburgda yurgan aka-uka opa-singillarimiz uchun O'zbekistonga premya qatnaydigan avtobuslar xizmatlari yo'lga qo'yilgan. Kelmoqchi bo'lganlarga hozir avtobusimizni qisqachagina obzor qilib beramiz. Reyslarimiz har kuni bor. Har bir yo'lovchiga ikkitadan bagaj bepul, bez dokument aka-uka opa-singillarimizga qo'ldan kelgancha yordam qilib olib ketamiz. Yo'lovchilarimiz chiqib joylashdi. Boshlashgan mana shu avtobus bugun birinchi chiqadi. Bugungi ikkita avtobus chiqadi. Akalar yaxshi joylashib oldilar. Assalomu alaykum. Rahmat qilish. Avtobus dichlari qalay, ma'qulmi? Komfort. Yoqdimi uka avtobus dichi? Cho'tka aka. Zaryadnilar, hamma narsasi bor, ha? Hammasi bor ekan. Gap yo'q. Qisqa ketyapsiz. Toshkentga. Reklama qayerda ko'rdingiz? Instagramda. Rahmat. Tavsiya qilsa bo'ladiganmikan? Bo'ladi aka. Yaxshi yetib oling, o'qiy. Transportimiz ichlarini ko'rsatamiz azizlar. Orqa eshikdan chiqamiz. Har bir yo'lovchiga shunaqangi sumkalardan ikkitadan bepul bo'ladi. Avtobusga mana oyoq kiyimlarimizni yechib chiqamiz. Transportimizning ichida har bir yo'lovchining tepasida alohida zaryadnilari bor, monitorlar. Aka, mana sizni yotqizib olibsiz. Qalay joylashsiz? Yotavering, yaxshimi aka? Qisilmadingizmi? Oyog'ingiz oldida sidinaga tegib qolmadimi? Yo'q, soat. Rahmat, yaxshi yetib oling. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Reyslarimiz har kuni bo'ladi. Ishonchli nomerlar qoldirib qo'yamiz. Mana zaryadnilar ishlab turibdi. Podpiska bo'lmaganlar podpiska bo'lib qo'yinglar. Ketmoqchi bo'lganlarga har kuniga reyslarimiz bor. O'zlarini joylarini shu nomerlar orqali chiqib band qilib olishlari mumkin. Sog' bo'linglar.